Assalomu alaykum, Kesh Universal kanali a'zolari. Mana bu neft razvedkadan bunday kirib kelish. Bu tomondan mana obezga chiqib ketadi. O'nni yo'li deydi, o'sha yo'lga chiqib ketadi. Bu mahalla. Mana bu domla, mana shu yo'lni ustiga mana joy. 16 sotik, qarori ikkita oltidan 12 ga dokument, qolgani foydalanuvchi qo'shib beriladi. Hozir qaror chiqqan. Kiritilgan bu ham. Mana yo'lni usti joy. Вообще конкретный joy. Mana bu tomondan ko'rinishi, mana burchakka joylashgan. Mana bu asosiy yo'l. Mana bu ko'chani ichiga ketgan yo'l. Darvoza qo'yib qo'yishgan, а так bu o'zi yo'l bu. Gaz bor. Mana joyni ko'ryapsizlar, qanday joy. Burchak, любой biznesga ham bo'ladi. Biznesga ham, uyga ham. Manimcha, uydan ko'ra biznes qilgan yaxshi bu joylarga. Chunki yo'l usti, baribir xohlaysizlarmi yo'qmi? Shaharni qoq markaz joylari bular. Bu ko'cha o'zi, mana bu devor bo'lishi shart emas bu yoqqa. Просто o'zi ikkitami, uchta mahallani ichidagi uy ikkitami, uchta hozir mana shu yoqqa, mana shu ko'chaga. Shuning uchun просто darvoza qo'yib qo'yishgan. To'g'ri kelgan odam kirib chiqavermasin deb. А так bu ko'cha. Bu joyga mana ko'rib turibsizlar burchakdan ko'rinishini. Kottej qurib sotishga ham bo'ladi gaplashsak. 22 sotik joy qilib beriladi agar kottejga bo'ladigan bo'lsa, uni puli alohida gaplashiladi. А так hozir sotuvga qo'yilayotgani 16 sotik. Mana bunaqa ikkita dokumentga ikkita gaz qilib, счетчик qo'yib, tayyor qilib qo'yilgan, ichkariga olib kiriladi. А так gaz bor. Alohida olib kelingan именно mana shu uy uchun. Mana bu tomoni 55 metr, bundoqasi 29 metr. Juda katta joy. Mana bu полный ход qilsa bo'ladi. Agar kottej qurayotgan bo'lsanglar, bundoqasiga bo'lib chiqsanglar, полный mana bu ichkaridan ход qilsa bo'ladi. Шоколад joy. Gaz turibdi tayyor. Shaharni qoq markazi. Puli ham yomon emas. Tappa olinadi. Ichlarini hozir kirayotmaymiz, loy bo'lib turibdi ichi. Ustini ko'rsatamiz. Mana tayyor ko'cha, shundoq kirishdan darvozalar qo'yiladi, bo'linadi. Чётки pul qilsa bo'ladigan joy. Puli 110 ming narx qo'yildi. Kelishayotgan joyi bu ozgina. Faqat naqd pulga. Telefon qilsanglar gaplashamiz. А так joyda ham ko'rib turibsizlar. Bunaqa joylar har doim ham chiqavermaydi. Kottej qurishga yoki boshqa biznesga joy oqtarib yurgan tanish bilishlar tashlab qo'yinglar. Yo'lni usti. Mana bu shunday olib tashlanadi. Baq ko'cha bo'lib qoladi. Telefon qilsanglar gaplashamiz, tanish bilishlar tashlab qo'yinglar, подписаться qilib, layk bosib qo'ysanglar. Yana ham чётки obyektlar ko'rsataveramiz sizlarga. Telefon qilinglar, gaplashamiz. Obuna qil, layk bos, o'zingga ko'ngil. Bizning yo'limiz qonuniy, hech narsa nojo'ya ko'ngil. Cash Universal number one.